bu zararni daf qilsa bo'lmasmidi bu ozroq bunday haligi evet. zararni qilib turib katta zarar daf qilsa xuddi shuningdek mana qarang madinaga chiqqanlaridan keyin rasululloh sollallohu alayhi vassallamni sahobalarini ichida qanday katta katta sahobalar bor edi o'sha sahobalar jihodda qurbon ketdi mana uhudda hamza jobirni otasi yetmishta sahobiy qancha sahobiy qurbon ketdi shahid bo'ldi va musat masalan bunga o'xshagan sahobalar <laughs> musab aslida madinaga ilmni tarqatgan sahobiy bo'ladi musab ana shu kichkina zarar katta zarar deb turib musabni asrab qo'yilsa urush qilmasdan shu to'g'ri bo'larmidi yo'q u yerda o'sha ularni urushishligini o'zi demak foyda edi mana maol e'tiboridan oqibat e'tiboridan chunki hozir ketsa ham shu to'rtta beshtasini boy bermasak kelajakda oxiri hammasi yo'q bo'ladi bular bizda hozir xuddi mana shu senariy takrorlanaveryapti hozir saqlab qolish kerak deymizda qizg'anamiz jonlarni mollarni natijada kelajakda hammasini yo'qotamizllm shuni kelajagini o'ylab aksini qiladi hozir boy berilsa boy berilsin to'rt işte beshtasi lekin kelajakda qolgani qolsin derdilar jafar misolda qarang amakilarni o'g'li jafar ibn abi jafaraol o'zi habasistonga ketgan rasululloh qanday yaxshi ko'rganlar jafarni habasshitonda yurib yurib qancha vaqt keyin madinaga rasululloh oldiga hijrat qilib kelgan paytda endi o'tirib mana rasulullohni oldida o'tirgan paytida rasululloh sollallohu alayhi vasallam mo'ta g'azotiga jo'natganlar jafarni haligi uch to'rtta amirni birin ketin qilib jo'natganlaru borib o'sha yerda jafar roziyallohu anhu qatl bo'lgan qo'llari kesilinib o'sha yerda shahid bo'lganlar qarang hozir shunday kelyaptida shunday yana jo'natib yoyilar nima uchun chunki kelajakni saqlash kerakda hozird boya berish bo'lsa ham hozir qo'yib bersa hammani bag'riga olib o'tirgisi kelaveradi odam kelajak boy beriladi unda dushman ustun bo'ladi iste'lo qiladi ustimizga natijada hamma qurbon bo'ladi bismillahi rohmanir rohim fil avlaviyot mavzusidan o'tgan darsda o'qilgan mavzu shar'iy sabablar topilgan paytda voliylikni talab qilish joizligi haqida dalillar keltirildi shu mavzuni yarmigacha o'qidik undan so'ng muallif rahmaulloh ibn tamiya va boshqa ulamolarni shu masaladagi yana so'zlarini keltirgan ekanlar bu deyarli takror shuning uchun keyingi bobga o'tamiz al mamana buetda ham qoida bu bu ham bitta qoida fiqhiy qoida hifzil ozginani yo'qotib bo'lsa ham ko'pni saqlab qolish mumkin bo'lsa mana shu avlo bo'ladi ya'ni oldimizda bir yo'l tursa hammasini saqlab qolish imkoni yo'q bir narsani jonmi u molmi u dinmi u kerak bo'lsa masalan hammasini saqlab qolish imkoni yo'q bo'lsa shu ozginasidan boy bermasak ko'pi ham yo'qqa chiqadigan bo'lsa ana o'sha paytda avlo bo'ladiki biz ozginani boy berishimiz ko'pni saqlab qolishligimiz uchun ya'ni mana bunga kaf surasida misol keltiradilar yetmish to'qqizinchi oyatida olloh taolo aytadi hizr alayhissalom bilan muso alayhissalom qissasida hizr alayhissalom kemani teshib qo'ygandan keyin muso alayhissalom inkor qildilar oxiri keyin hizr aytib berdi nima uchun teshganligini ammo kema chunki u dengizda ishlaydigan miskinlarniki edi men uni aybli qilib qo'yishlikni istadim teshib qo'yishni ya'ni chunki ularning oldidan bir podshoh kelayotgandi ortidan ya'ni oldidan yani. degan ularni ortidan bir podshoh kelayotgani u podshoh barcha sog'lom kemalarni tortib olib ketayotgandi mana bu yerda yuqoridagi qoida to'liq ishlayapti mana hozir demak oldimizda ikki yo'l bor yo shu kemani mutloq boy berishimiz kerak boshidan oyog'igacha podshoh olib ketishi kerak agar sog'lom kema bo'lsa shunday qiladi podshoh olib ketadi hammasini yoki shu kemani bir joyini buzib qo'yishimiz kerakda natijada podshoh olib keta olmasligi kerak teshik kimani qayerga olib boradi u tashlab ketadida teshik kiymani o'tirib o'xshatib o'tirmaydiu teshik ekan qo'yinglar kerak emas deydida ketadi ya'ni ana bu yuqoridagi qoida to'liq ishlayapti shu yerda agar biz bir narsani hammasini saqlashimiz yoki ozrog'ini boy berishimiz kerak bo'lib turgan bo'lsa shunda iloji yo'q ozrog'ini boy beramiz kemani teshish aslida bu miskinlarga zarar bu tupa tuzuk kemani mayib qilish ya'ni endi shu ozroq zararni qilmasak bo'lmaydida hozir mana shu katta kema o'zi boy beriladi olib ketadi o'shani ular ana shu uchun hizr alayhissalom mana uni teshdilar hop endi mana bu qoida musallam hammamiz buni masalan davo qilaveramiz bugungi kunda qarasangiz haligi saroy mullasi deganlar ham xuddi shuni ishlatyapti mana hozir sen aytgan gaping zararku deydi masalan uni deydi yomonliklar olib kelyapti de deydi qoida shuning uchun uh, musallam qoidada nima yo'q muammo muammo o'shani tadbiqida va foyda va vay zarar nimaligini o'lchashlikda masalan biz shariatni bu bir oyatini olib umumiy tarzda uni istisnosiz bir narsaga aylantirib olmasligimiz kerak haligi g'ulom qissasiga qaraylik biz mana shunga teskariga o'xshab ko'rinadi g'ulom qissasi g'ulom qissasida nima bo'ldi g'ulom aksini qildiku ki. ya'ni aksar odam qurbon bo'ldi hech narsa deyarli evaziga ko'rinishidan ya'ni u yerda nimaga bu qoida ishlamadi shuning uchun ham biz bilishimiz kerakki bu qoida mana tavhid degan narsada bu ishlamaydi bu narsa ya'ni tavhidni masalan ozrog'ini boy berib bo'lsa ham aqidani boy berib bo'lsa ham ko'prog'ini saqlab qol degan narsada yo'q aqida u saqlanishsa saqlanishi kerak bo'lmasa boy berilmaydi u saqlansa bir butun bo'lib saqlanishi kerak bo'lmasa uni boy berilishi emas mana bu qoida furuqlarda ishlayapti furuglar ya'ni dinni qismlari dunyoviy boshqa qismlar o'sha narsalarda ishlayapti buni biz bugungi kunda nimada ishlatishimiz mumkin masalan ixtilofni doirasini aniqlab olishlikda hozir odamlar mavludi deb to'polon qilyapti masalan to'g'rimi yoki haligi namozda ishora saboba qilaman deb to'polon qiladi r qilaman deb to'polon qiladi o'sha ishlar sunnat mana lekin gohida vaziyat shu darajaga boryaptiki agar shu ishni qilamiz desak sunnatni boshqa narsalarni ham qilolmay qolishimizga to'g'ri keladi gohida ya'ni keyin sizni qo'lingizda ishora qilganingizni ko'rib obga chiqarib taomiy masjidga ham chiqolmay qolasiz ko'cha ku'yda ham yurolmay qolasiz umuman ya'ni hamma narsadan mahrum bo'lishingizga olib keladi ana shunda bu qoidani ishlatamiz chunki bu fururlar bu furuvlar degani dinning kichik kichik qismlari bu ularda bu qoidani ishlatasiz ana shunda ozginani boy berasiz ko'proq narsani saqlab turish uchun ana shu diningizni saqlab turish uchun o'sha yerda qamalib ketib imtihonga tushib hamma narsani boy berib o'shanaqa narsa bo'lmasligi uchun an kichik kichik sunnatlarni o'sha yerda boy berasiz iloji yo'q bo'lmasan ko'proq qilmaysiz o'shanda ya'ni tushunsa amri ma'ruf qilasiz qilasiz tushunmasa o'z bilganingizdek qilib o'qiverasiz modomiki buni qilmaganingizda siz bir gunohkor bo'lmaysizu ishora sababa qilmasangiz rofa qilmasangiz masalan yoki amini jahl aytmasangiz gunohkor bo'lmaysiz unda siz hech qanaqa shuning uchun unda tavfidl ozginani bo'lsa ham boy berasiz iloji yo'q kasir uchun ko'prog'ini saqlashligingiz uchun lekin tavhidda unday emas tavhidda mukroh bo'lsangiz qilasiz u ishni majburlansangiz ya'ni shuning yani uchun bu masalani haligi dinni asosiga aylantirib yubormaslik kerak dinni asosi u qizil chiziq unga hamma narsani ishlatib o'tib ketaverishga ruxsat yo'q chegara u dinni asosi o'sha chegaragacha boring mayli ko'p narsalarni boy bering boy bersangiz mana rasululloh alayhi vasallam o'zlari kabani qurishni istardim deganlar lekin istamaganlar boshqatdan qurishlikni nimaga desa tushunmaydi bu odamlaring deganlar rasululloh hozir o'z istaklarini boy beryaptilar ko'proq narsani saqlash uchun nima desa u odamlarni iymonda saqlashlik uchun ya'ni ho'p endi bu yerda hozir bir mavzudan sal chetga chiqishlik bo'lsa ham nima uchun hizr alayhissalom borib shuncha kemalar turganda ayni o'sha miskinlarni kemasini borib teyishgan ya'ni podshoh olib ketib qolmasin deb hozir hizr alayhissalom o'zi aytyaptiki podshoh kelib hamma sog'lom kemalarni olib ketayotgandi deyapti demak boshqa kemalarni ham olib ketilib turgan paytda ularnikini teshmasdan nimaga shu miskinlarnikini teshib qo'ygan ularga yoqimsiz ko'rinsa ham shularga manfaat bergan mana hizr alayhissalom buni kimdir tasodif deb o'ylashi mkinda shundoq bir kema chiqib qolgan oldidanshning uchun teshib qo'ygan bechoralarniki ekan yana bo'lib ham miskinniki ekan kemasini olib ketib qolsa hozir nima qiladi bular degan deb o'ylaysizda tasodif emas bu buni hadisda kelgan sababi mana shu kemani egalari miskin bo'lsa ham hizr alayhissalomni ko'rib qolishgan paytda hizrni tanishgan bu juda solih odam ekansiz siz deb hizrni haqsiz kemaga olishgan ya'ni pulsiz ujrasiz kemaga olishgan hizrni ana qarang ana shu narsa nima uchun aynan olloh ularni kemasini saqlab qo'yganligini tushuntirib beradi bizga shuncha kemalarni ichida nega aynan hizr borib shularni kemasini teshib qo'yib saqlab qoldi chunki bular miskin bo'lsa bu ham qarang mana miskin o'zi olloh aytib o'tiribdi miskin ya'ni miskinlik aslida haligi pul topishga harislikni paydo qilish kerak ya'ni hozir bizda odamlarda bir hislat borku sadaqani faqat boylar qiladi deb o'ylaydi yaxshilikni faqat boylar qiladi deb o'ylaydi u faqir bo'lsa sadaqa qil sen ham unday bir yaxshilik qil odamlarga foydang tegsin desa men o'zimdan ortmay yotibman m kimga qilishim kerak o'zimga qilamanda deydi o'ylaydiki sadaqa qilish yaxshilik qilish faqat u boylarni ishi deb o'ylaydi yo'q mana shu narsaga tanbeh berilgan hizr nima uchun bor u kiymani teshib qo'ydi chunki ular odamlarga yaxshilik qiladigan odamlar edi olloh ularga yaxshilik qildi shuning uchun hizrni solih odam ekansiz deb pulsiz kemaga ko'tarishgan ana shu hislatlari sabab alloh ularni aynan shularni kemasini saqlab qoldi qancha boyvachchalar kemasi turgan bo'lsa ham olib ketdi ularni podshoh kelib ya'ni butun kemalarni shuning uchun ham ana bu yerda kishi hayotda shu hodisalar sodir bo'lganda qancha alamzadalik chekasiz siz bilmaysizki aslida uni ortida ko'p yaxshilar ketayotibdi haligi ar'iq tagidan suv oqyapti shuning uchun ham masalan sadaqa qilsa kishini moli baraka kiradi desangiz balo qazo ariydi desangiz odamlar tushunmaydida haligi sadaqadan mol ko'payadi desangiz hadisda kelgan aslida bu narsa va oyatda ham kelgan sadaqadan mol ko'payadi desangiz qarab turaveradi axir kamayib kamayib ketyaptiku qani ko'paygani deydi to'qqiz so'm o'n sakkiz so'm yetti so'm besh so'm kamayib ketyapti sadaqa qilgan sari bu bizdagi noqis tushunchaki u ko'payadi deganda faqat u pul kirishi degani emasku mana hozir shu yerda miskinlarni puli ko'paydimi yaxshiligi sababdan puli ko'paydi shuki kiymasi qoldi o'ziga ozoq xarajat qiladi butun qiladi kemani yana ishlayveradi agar shu yaxshiligi odamlarga bo'lmaganda ularni kiymani olib ketardimi bu pul kamayishi bo'lardimi ana shu haligi o'zimizdagi lo'lilar aytib yuradigan gapni ham tasdig'i sadaqa raddi balo deydiku sadaqa raddi balo deydi baloni rad qiladi asli bu hadisdan kelganda bu ya'ni rahman deganlar sallallohu alayhi vasallam sadaqa rahmonni g'azabini o'chiradi demak bu narsa hozir ana shu uchun hizil alayhissalom ayni ularni kiymasini borib shuncha kemalarni ichidan ayni shularni kiymasini ayblab qo'yganligini sababi shu bo'lgan ya'ni bugungi kunda ham siz masalan hayotda shaxssiz tarzda ko'pincha nuqsonlarga ana shunaqa hizil kimani teshib qo'yganga o'xshash nuqsonlarga duch kelasiz masalan bir da'vatda kerak bo'lsa bir da'vatga chiqqaningizda da'vatda gohida yoshlik qilasiz gohida ilmsizlik qilasizda juda katta shu teshiklarga yo'l qo'yasiz nuqsonlarga kemangiz teshiladi keyin keyin ilm olasiz tajribaga ega bo'lasizda bu nuqsonlarni nuqsonligini tushunib yetasiz katta shu yerda bir nuqsonga yo'l qo'ygan ekanman deb ya'ni aslida shu ham sizga yaxshilik bo'ladi alloh shuni taqdir qilganda siz tushunib yetgan bo'lsangiz nimaga xuddiki mana bu miskinlarga teshilgan kemasi yaxshilik bo'lgandek sizni ham mana shu davatga chiqqandagi tekshilgan haligi oyog'iz yiqilgan joylari sizga yaxshilik bo'ladi chunki masalan o'ylaysizda haligi qattiq qattiq gaplarni gohida hikmatsizlik qilibmi boshqa qilibmi gapirib yuborganingizdan keyin shuni gapirmaganimda boshqacharoq bo'larmidi da'vat eshiklari ochilarmidi menga deb o'ylaysizda yo'q aslida o'sha gaplaringiz kerak bo'lgan bo'ladi boshida hikmatsizlikka o'xshab ko'ringan bo'lsa ham sizni kelajagingizga kerak bo'lgan bo'ladi chunki xuddiki mana bu yerda hizr alayhissalom aytayotgandek sizni kemangiz but butun kema bo'lsa bu tog'utlarni o'ziga jalb qiladigan kema bo'ladi kemangiz but butun kema bo'lsa ya'ni da'vatchi boshidan yuzga yuz but butun bo'lib chiqsa boshidan bunday hikmatli bo'lib chiqsa u tog'utlar egallab olishga harakat qiladi unaqangi davatchilarni xuddiki mana sog'lom kemalarni egallab olgandek podshoh yani qanday egallab oladi da'vatchilarni da'vatchilarni egallab olish shunaqaki ya'ni uni sha o'ziga moyil qilib bu haligi terrorchilardan emas bu deydi bu irhobiylardan emas bu deydi o'ziga tortadi uni natijada siz u yerda kemani boy berasiz mutloq kemani tamom ketdi kemangiz qo'yniga kirasizda ana shu hikmat hikmat deb ketasiz shu bilan teshik kemaga butun kiymadan ham mahrum bo'lasiz ammo ana bu kemangiz avvaldan teshik bo'lib chiqqan bo'lsa bu qadaran uni hosil qilishga buyurmayapman men qadaran bo'ladi bu hamma da'vatchini o'sish bosqichida kemangiz teshilib chiqqan bo'lsa bir umr sizga o'sha kiyma teshilgan joyi aybdek ko'rinaveradi ko'zinizga o'sha har qarasangiz kemangizga o'sha teshik joyi ko'zizga ko'rinaveradi endi baribir teshilib qoldida kemami deyverasiz lekin asli sizga yaxshilik yo' asli sizga yaxshilik u toki tog'utlar kelib g'asb qilib ketmasin osha kiymani ya'ni bunday qaraydi sizga o'sha yigirma yil avval gapirgan gapingiz hali ham turadi sizda teshik bo'lib bir joyingizda qaraydi yo' bu katta terrorchiku bu deydi bunga yaqinlashib bo'lmaydi deydi bulmuo ham qilib bo'lmaydi buni deydi yo'lga aldab ham bo'lmaydi uni deydi ana shu sizni kemangiz o'zizda qolishligiga sabab bo'ladi da'vatchilik kemasi o'zida bo'lishi kerak uni tog'ut boshqarmasligi kerak xuddi shunday jamoatlarda ham jamoat chiqadi masalan bir jihod jamoatimi boshqami ana shu gohida katta teshiklarga yo'l qo'yadi kiymasida endi bu narsa bo'la o'lguncha ba'zilarni qalbida marazi borlarga tana alomati bo'lib qoladi bo'la o'lguncha endi u kiymani yamasa ham gapiraveradi baribir teshik bu kiyma deydi aslida ana shu marazi borlarga ko'rinishi kerak marazi borlar ya'ni kiyma o'zimizniki bo'lib qolishi kerak kiymani qo'ldan boy bermaslik kerak ko'ryapsizmia bu narsa demak uh, hamma hayot sohasida ishlaydi buni takror aytaman hamma vaqt hosil qil degani emas bu mana hozir hizrni ishini ham muso alayhissalom inkor qildi buni hizr alayhissalom vahiy bilan hosil qilgandi lekin hayotda o'zi shunday bo'ladi deyapman taqdirda ana shu paytda siz shu narsani tushunishingiz kerak qo'ligizdan ozroq narsa ketsa bilingki agar siz taqvoda bo'lsangiz ko'prog'ini olloh sizga qoldirish uchun shunday qilgan bo'ladi <laughs> <laughs> ko'proqni qoldirishlik uchun ya'ni hop xuddi shunga o'xshash masala endi bizna bu masala jihod masalasiga ham olib kiradi jihodda ham xuddi mana shu qoida ishlaydi jihod qarasangiz nafslarni qurbon qilish mollarni qurbon qilish kerak bo'lsa maskanlarni qurbon qilish masalan hamma hozir qo'lini begiz qilib ko'rsatyaptiku mana iroq afg'oniston suriya deb mana qarasangiz haqiqatdan ketyapti bolalar ayollar mollar vatan uy joy hamma narsa xaroba yakson bo'lyapti endi shunda haligi ayni shu qoidani ishlatib saroy mo'lilari jihodi yo'q demoqchi bo'ladi ayni shu qoidani ishlatib aytadiki jihoddan maqsad qaragin bu insonlarga dinni olib kelishmi ha endi bu, bu jihodni ortidan kelayotgan zararni qaragin deydi jihoddan maqsad ozgina narsani qurbon qilib bo'lsa ham ko'proqni saqlab qolish bunda qara hamma qurbon bo'lib ketyapti deydi ho'p endi asli shu qoida o'zi jihodga ishlaydi jihodni tushuntirishga foydasiga ishlaydi chunki alloh taolo oyatda aytib qo'yibdi sizlarga bu jang yozildi farz qilindi sizlarga yoqimsiz lekin sizlar ko'p narsalarni yoqtirmaysizlarki o'zlaringa yaxshi ko'p narsalarni yoqtirasizlarki o'zlaring yomon demak kim haq qarang shunda siz odamni aqli lol qoladi ayni shu qoidani ishlatib jihodchilar ham dalil oladi ayni shu qoidani ishlatib jihod yo'q deganlar ham dalil oladi masala shundaki shu qoidani hozir hamma kalaman uchun mana shu yerda diqqat bilan shu gapni kerak kalaman uchun mana shu yerda shu qoidani biz faqat hozirgi hayotimizga qarab ishlatishimiz kerakmi yoki maol deyiladi kelajagiga qarab ham shuni biz reja qilishimiz kerakmi ya'ni o'ylashimiz kerakmi tahlilda ana shu ajratib beradi hozirgi algi saroy mulllari mana buni qilsang foyda mana buni qilsang zarar deb faqat hozirga qaraydi u maolga qaramaydi ya'ni oqibatga kelajakka unga qaramaydi u ana shundan ishkal chiqadi bu qoidani mana qarang hizr alayhissalom ishlatganda hozir nimaga qarayapti hoziriga qarayaptimi yoki maoliga qarayaptimi ya'ni kelajagiga kelajagiga qarayapti shuning uchun ham muso alayhissalom hoziriga qarab inkor qilyapti hizr alayhissalom kelajagiga qarab esa uni isbot qilyapti to'g'ri qildim deyapti ko'rdingizmi farq qayerda shu qoidani faqat hozirgi foyda zararga ishlatamizmi biz yoki kelajakda keladigan foyda yoki zararni ham inobatga olishimiz kerakmi ana shunda masalani yechimi agar bu qoidani o'zicha o'rganib olib masalan faqat hozirgi ishlatsangiz tamom bir ajoyib g'aroyib balo battar gaplarni chiqarasiz chunki siz hozirni ko'rasiz faqat hozirni hozirni ko'rganda ko'p narsa zarar ko'rinaveradi yo'q u kelajakka qarash kerak shuning uchun ham mana muso alayhissalom hozirni ko'rib inkor <imkörklâ> qilyapti aqliga sig'dirolmayapti bu zararku ko'tara deyapti tuppa tuzuk kimani teshish bu ko'tara zararku yoki haligi bolani o'ldirishda ham xuddi shu qarang mana muso alayhissalom hoziriga qarayapti zararku bu to'g'rimi birinchidan bolani o'ldirish ikkinchidan ota onasini qaqshatish uni o'ldirib hozir bolani ko'tara zarar bu muso alayhissalom hozirga qarab inkor qilyapti hizr bo'lsa unda maolda o'ylagandi chunki bu bola hozir o'ldirib shu ozroq zararni daf qilmasak bu bola katta bo'lsa nonko'r bola bo'ladi hammani qaqshatadi bu ota onasini ham qaqshatadi xizr maolga qaradi maol degani oqibat kelajakka qaradi xuddi shunday devorni tiklab qo'yishlikda ham muso alayhissalom hozirga qarayapti nima keragi bor shu devorni tiklashni deyapti o'ziga qilaman deyayotgan devorni tiklab qo'ygan nima kerak pul olsangiz ham bo'lmasmidi shunga tiklaganga yarasha hozirga qarayapti muso alayhissalom xizr bo'lsa kelajakka qarayapti yo'q buni tagida xazina bor hozir tiklamasak ochilib qoladi xazina yetimlarniki bu kelajakkacha saqlanib turishi kerak yetimlarga deyapti demak hamma ishgal ana shu qoidani hozirgi ishlatishdan chiqadi uni kelajakka ishlatish kerak maolga shuning uchun ham endi bugungi kunda mana jihodni qarang afg'on deydi suriya deydi iroq deydi yakson bo'lib ketdi hop shu maolchi maol nima oqibat oqibat nimaga boradi aytdikku biz bu yaksonlik vayronalik ortidan iymon ko'karadi xuddiki mana teshik kiyma teshik bo'lsa ham shu egasiga qolganidek bizga ham vayrona bo'lsa ham shu joylar <laughs> egasiga qolishi kerak yakson bo'lib ketsa ham shu joylar <laughs> nima egasiga qolishi kerak musulmonlarga yo'q u tushunmaydi faqat hozirda o'ylaydi yakson bo'lib ketdi shuning uchun bo'lmaydi deydi hamma ishga mana shundan chiqadi bu qoidani ishlatganda maolni inobatga olish kerak oqibatna yoki bugungi kunda masalan foydai zararni ozroq zarar qilib bo'lsa ham kattaroq zarar qilish kerak deb daf qilish kerak deb masalan saylovlarga fatvo berish ham hozir e'tibordan qarash bu lekin maol e'tibordanchi oqibat e'tibordan ko'ryapsizku mana oqibat nima bo'lyapti har qachon o'sha saylanib o'tirgan taqdirda ham birinchi o'rinda tovutlar uni olib tashlashga harakat qilyapti olib tashlayapti hech qachon unaqa qonuniy ham demokratiyasi ham ishlamay qolyapti mana misr misolida aytdik buni gohida esa <gördüse> saqlanib qolgan taqdirda buzilish evaziga saqlanib qolyapti s saylov bilan tepaga chiqqan odamlar daomiy tamam, aqidani yo'qotish aytganimizdek o'zini otasini ham onasini ham tanimaydigan na misol musulmonni nam na da'vatchi na mujohidni tan odamga aylanish evaziga o'sha saqlanib qolyapti tepada ya'ni maol nima bo'lyapti shuning uchun oqibat mana oqibat yomon bo'lyapti bu qoidani ishlatishda oqibatni inobatga olib ishlatish kerak shuning uchun ham hop shuning uchun ham masalan qarasangiz haligi jihodda zarar yuqorida aytganimizdek rasululloh lll alayhi vassallamni avvalgi makkadagi jihodlarida ya'ni da'vatda qarasak ammorni olib kelib azoblashdi onasini ammorni ko'z o'ngida avratiga nayda sanchib o'ldirishdi zararmidi bu zarar edi otasini o'ldirishdi zararmidi bu zarar edi dindan qaytdi qaytmadi o'shalar bu zararni daf qilsa bo'lmasmidi ozroq bunday haligi zararni qilib turib katta zarar daf qilsa ana shu yerda muammo chiqadi kim aytdiki bu ozroq zarar katta zarar deb bu, bularni sobitligini yani. kim aytdi yani, sobitlik bu ko'tara bu foyda bu hech qanaqa zarar emas u ozrog'ini boy bersakda ko'prog'ini saqlab qolsak xuddi shuningdek mana qarang madinaga chiqqanlaridan keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sahobalarini ichida qanday katta katta sahobalar bor edi o'sha sahobalar jihodda qurbon ketdi mana uhudda hamza jobirni otasi yetmishta sahobiy qancha sahobiy qurbon ketdi uhudda shahid bo'ldi va musab masalan bunga o'xshagan sahobalar musab aslida madinaga ilmni tarqatgan sahobiy bo'ladi musab ana shu kichkina zarar katta zarar deb turib musabni asrab qo'yilsa urush qilmasdan shu to'g'ri bo'larmidi yo'q u yerda o'sha ularni urishishligini o'zi demak foyda edi mana maol e'tiboridan oqibat e'tiboridan chunki hozir ketsa ham shu to'rtta beshtasini boy bermasak kelajakda oxiri hammasi yo'q bo'ladi bularni bula. bizda hozir xuddi mana shu senariy takrorlanaveryapti hozir saqlab qolish kerak deymizda qizg'anamiz jonlarni mollarni natijada kelajakda hammasini yani. yo'qotamiz shuni kelajagini o'ylab aksini qiladilar hozir boy berilsa boy berilsin to'rt beshtasi lekin kelajakda qolgani qolsin derdilar jafar misolida qarang amakilarni o'g'li jafar abi btolib o'zi habashistonga ketgan rasululloh qanday yaxshi ko'rganlar jafarni habashistonda yurib yurib qancha vaqt keyin madinaga rasululloh oldiga hijrat qilib kelgan paytda endi o'tirib mana rasulullohni oldida o'tirgan paytida rasululloh sollallohu alayhi vasallam mo'ta g'azotiga jo'natganlar jafarni haligi uch to'rtta amirni birin ketin qilib jo'natganlaru borib o'sha yerda jafar roziyallohu anhu qatl bo'lgan qo'llari kesilinib o'had shahid bo'lganlar qarang hozir shunday kelyaptida shundoq yana jo'natib yuboryaptilar nima uchun chunki kelajakni saqlash kerakda hozirde boy berish bo'lsa ham hozir qo'yib bersa hammani bag'riga olib o'tirgisi kelaveradi odam kelajak boy beriladi unda dushman ustun bo'ladi iste'lo qiladi ustimizga natijada hamma qurbon bo'ladi shuning uchun ham keyin rasul o'zlari shundoq kelib o'zlari shundoq jo'nat jafarni o'limi xabarini keyin odamlarga xabar ke qilib yig'lab jafarni bolalarini bag'rilariga bosib afsus dadomat chekib achinganlar qiynalganlar ana shunda haligi bu qoidani faqat hozirgi ishlatishni istaganlar o'ylaydiki shuncha yig'i sig'i qilarekansan nimaga jo'natding o'tirmaysanmi olib bag'ringda deydida qarang rasululloh alayhi vasallam salalam o'zlarishundoq habristondan kelgan odamni hali u diydoriga to'ymasdan mo'ta g'azotiga jo'natiblarda keyin o'lgandan keyin yig'i sig'i qilib bolalarni ushlab bag'riga bosib dodlab dodlab demaylik mayli sha yig'laganlar ya'ni bu endi haligi tushunmagan odam shunaqa dydida bu yig'i si'i qilarkansan ushlab o'tirsang emasmi yo'q rasululloh molga qaraganlar ana shu bizdagi hozir <laughs> tushunmayotgan narsamizki ota onalar <laughs> bormi <laughs> yoki boshqalarmi farzandni s ushlab olib quchoqlab o'tiraveraman deydi ha oxirat oxirida keyin hammasini boy berasiz baribir <laughs> iloji yo'q yo'qu hozir ozroq boy berishga chidamasa odam oxirida hammasini boy berishga majbur bo'linadi dushman iste'lo qiladi ustimizgada yo hammamiz ketamiz yoki iymonimiz ketadi jihodda shuning uchun nima deyilgan ozgina boy bersang boy ber qurbon bo'l vayron bo'lsa vayron bo'lsin lekin ko'p narsa mana yerda din saqlanib qolsin kelajakda yani xuddi shunga o'xshash bu masalaga yana bitta misol hadisdan arobiy qissasi haligi masjidga kirib bavul qilgan arobiy bavul qildi sahobalar turib haligini hammasi quvyoman degan paytda rasulul qo'yinglar bo'ldi deganlar qaranglar masjidga hozir bavul qilishga rasululloh iqror bo'lyaptilar aslida to'g'rimi shu masjidga bavul qilishlik qilayotgan odamga qo'yinlar endi deyishlik asli to'g'ri emas bu lekin endi u hozir bavul qilib bo'ldida u hozir to'xtatsak uni bavulidan ishtonni i̇şte ko'tarib ko'taribu hamma yoqqa sidigini sochib qochadi yana quvalasak uni hop undan battar zarar qiladimi hozir mana yergagina tushib turibdi uni shu bavuli ho'p shuning uchun tushgani tushsin endi qo'y oxirigacha deganlar shu bo'ldi endi hozir ni ko'tarib hamma yoqa chopib hamma yoqni rasvol qilganlig nima kerak endi ana shu ko'p joyda rasvo qilmasin deb ozroq joyini mayli rasvo qilsa ham qo'y deganlar ana shu ham xuddi shu qoida ishlagan mana ozgina narsani boy berishga to'g'ri kelsa ko'pni saqlash uchun iloji yo'q o'shanga sabr qilamiz deydi agarchi u munkar bo'lsa ham agarchi u munkar bo'lsa ham sabr qilamiz qo'y endi bo bo'ldi mana a hozir undan ko'pini boy berishimizga to'g'ri keladi bugungi kunda mana shu narsani tushunmagandan ko'pincha masalan jihod sohasida xalqni boy berish bizda sodir bo'ladi jamoatlardada man xalqda mana shunaqangi ishlar sodir bo'ladi daoddiy haligi kishi o'zicha nahiy munkar amu maruf degan narsani bilib oladi yo'q hamen kallangni kesaman sigar chekmaysan aroq ichmaysan deydi hammaga to'polon qiladi hali o'zi bir muayyan bir tamkinga erishmagan masalan o'zi buyoqdan hali dushman bosib kelyapti bu yoqdan yemirilib yotibdi ana shu paytda kishiga mana shu qoidani ishlatishligi kerak bo'ladi hamma narsani mavjud narsani to'g'rilab yuborishni imkoni bo'lmaydi bir pasda qo'y endi bir pas odamlar to senga moyil bo'lib olguncha va o'zing mana bu yerda dushmanlarni eplab olginingcha qo'y bir pas sigar chaksa mayli qaytargin ari ma'rufqi nahi munkar qil lekin olib kelib kalangni olaman qo'lingni chopaman degan narsani qilma to muayyan bir tamkinga erishilmaguncha muayyan tamkinga erishilmaguncha ularni qilinmaydi chunki u aksar aks holda biz hammasini boy berishga majbur bo'lamiz ozginani qilaman deb hammasini boy berishga majbur bo'lamiz buni asoslari bor o'rinda gapirilgan ya'ni doril harda hududlarni qoim qilish masalasi bu alohida bir fi ya'ni qisqasi mana shu oyat tafsirida mana ulamolar so'zlariga ki kirishadi endi muso alayhissalom deydi hizrga inkor qildi alayhissalomga solih kishi edi hizr ana shu kemani teshganligini inkor qildi chunki muso qo'rqyaptilarki bu ishingiz kima ahlini g'arq qilishga olib keladiku degan haligi oyatda aytganda nima bu kimani teshib egalarini cho'ktirmoqchimisiz nima yomon ish qildingizku degan qarang muso alayhissalom hozir yomon ish qildingiz deyapti hoziriga qarab yomon ish lekin hizrga hizrni nazdida esa u kelajagiga qarab yaxshi ish u hamma to'palon mana shuni tagida bizda hozir kimdir hozirga qaraydi kimdir kelajakka qaraydi hamma to'palon mana shuni tagidan chiqadi hamma to'polon ho'pshuning uchun ha muso inkor qildi juda yomon ish qildingiz dedi lekin voqelik aslida bunday qaraganda zehinga birinchi xayoliga kelgan narsa zohirida mafsada edi to'g'ri bu ya'ni kiymani teshishlik chunki teshish kiymani g'arq qiladi deyapti va bu kiyma ahlini ham g'arq bo'lishiga olib keladi ammo voqelik haqiqati shuki unga hizr javob berdi muso alayhissalomga keyinchalik aytdilar chunki bu podshoh bor edi bir zolim podshoh u hamma kemalarni tortib olib ketayotgandi dedi agar kiymani g'arq qilish muso alayhissalom nazarida mafsada bo'lsa zarar bo'lsa hizrni nazarida bu maslahat edi mana hizrni nazarida maslahat edi ko'rdingizmi <laughs> mana haligi g'ulom qissasi ham xuddi shu odamlarni nazdida bunday qaraganda mafsadat g'ulomni qilgan ishlari to'g'rimi hammani halok qildi olib kelib odamlarni o'ldirdi podshoh keyin lekin oqibat e'tiboridan bu maslahat edida bu ana shundan ichkarlar <laughs> yechiladi ho'p chunki bu kemani teshib qo'yganligi sabab bo'lardiki podshoh uni tark qilib ketishligiga sabab bo'lardi natijada bu u kemani najot topishligiga kema ahlining ham najot topishligiga sabab bo'lardi oqibatda ya'ni ularga bu foyda bo'ldi mana shundan biz bu sunanni tushunamiz ollohni bir qonuni ollohni qonuni siz nimalarnidirdir boy bermasligingizdan turib hech qachon sizga bir, bir yaxshilik kelmaydi hech qachon mana qarang a shuncha mana qarang hozir bu yerda bir qiziq gap borda shu podshoh kelayotgan ekan shu hizl alayhissalom shuni bilibdi miskinlarni shundan ogohlantirib qo'ysa bo'lmasmidi bir chekkaga o'tib turinglar kiymani ham bir chekkaga yashiringlar yoki o'zlaring bir kimani bir narsa qilib qo'yinglar bir joyni buzilganga o'xshab qilib qo'yinglar toki o'sha podshoh olib ketib qolmasin shuni deb xabar qilib qo'ysa hizl o'zi miskinlarga bo'lmasmidi shu narsani nimaga kelib hizr alayhissalom ana shuni teshib ketdi o'zi ya'ni ko'rinishidan munkar bo'lgan ishni qilib unda hizr alayhissalom bir narsani bizga tushuntirib ketdilarki ollohni qadarini endi masalan bugungi kunda hizr kelmaydi hizr kelib bizga teshib berib ketmaydi kemani endi ollohni qadari bilan bo'ladi o'sha narsa ya'ni ollohni qadari esa al qadar sirrulloh degandek u sir bo'ladi u u maxfiy bo'ladi hamma narsani sizga olloh aytib qilmaydi ey bandam mana bu yerda hozir senga mana bunaqa musibat beraman o'shanda sen noumid bo'lib qolma yani o'shanda sen o'zingcha siqilib qolma chunki mana buni ortidan senga yaxshilik beraman men deb sizga aytib qilmaydi uni u sir u chunki olloh kishidan qadarga taslim bo'lishni ko'rish kerak u hamma narsani sizga aytib qilsa oldindan ogohlantirib qadarni imtihonligi qoladimi olloh ko'rishi kerak sizdan roziligini o'zizni topshirishligingizni nima bo'lsa ham ollohni yaxshiligi bo'lsin menga degan shuning uchun hizr borganda ularga aytmaganda o'zicha shunday teshib ketdi kimani ya'ni va an bu bildiradiki qanchalik avliyo bo'lmang mana qanchalik bir ollohni huzurida martabangiz bo'lgan solih odam bo'lmang nimanidir chiqim qilish evaziga kelmaydi yaxshilik kiymani teshib chiqim qilish evaziga yaxshilik kelyapti hozir bu yerda ho skimani teshish qissasidan ulamolar endi istibod qilgan ko'p hukmlar hukmlarni hammasini foydasini o'rni shunga qaytadiki demak bir rojih maslahat bo'lib turgan paytda agarchi u bir marjuh mafsadatni keltirib chiqarayotgan bo'lsa ham o'sha rojih maslahatga amal qilinadi rojih maslahat degani foyda ustun bo'lsa bir zarar bo'lib turishligi aniq bo'lgan taqdirda ham o'sha foydaga amal qilinadi demoqchi زار ومنذ يعني كامرار ضرر بوغانлиги учун ابن عبد السلام يتدلى اما ما لا يمكن تحصيل مصلحته الا بافساد بعضه فكقطع اليد المتاكله حفظا للروح اذا كان الغالب السلامه فانه يجد قطعها وان كان فسادا لها لما فيها من تحصيل المصلحه الراجحه وهو حفظ الروح ما يتدلل اما agar bir maslahatni to'liq hosil qilish imkoni bo'lmasa ya'ni foydani illo ba'zi qismini boy berib buzib ya'ni shu qolgan qismiga ega bo'lishimizlik kelib chiqib turgan bo'lsa masalan bir qo'l o'sha al yadil mutaakila degani haligi qo'l yemirilib ketyapti haligi chiryapti ya'ni kasalliklar borku haligi qorason deydimi shunga o'xshagan haligi yemirilib yemirilib ketaveradiyu bir joy odamni o'shanda endi o'sha qo'lni kesib tashlamasak hozir butun jasad chiriydi to'g'rimi iloji yo'q shunda qo'lni kesib tashlaymiz ana shu endi sizni haligi masalaga ki olib kiradi o'zicha haligi ki ba'zi kallalik aqllilar kallaliklar yani islomdagi haligi hududlarni zulm sanaydi nimaga o'g'rini qo'lini kesish kerak nimaga zinokori toshmon qilib o'ldirish kerak toshmon qilib o'ldirganing bilan endi zino qaytib qolamii nima nimaga endi qasos qilgan odamni ho'p o'ldiribdi endi u qotilni ham olib kelib o'ldirish kerak o'ldirganing bilan o'lgan odam qaytib kelamdi baribir mana shunga o'xshagan ahkomlar nimaga murtadni o'ldirish kerak masalan qo'y olloh huzuriga ketadi o'zi javob beradi deyilmagan islomda nimaga o'ldirdigan murtatni ana bu narsalar sababi chunki agar hozir shu ana shu chirigan bir qismni biz ummatdan kesib tashlamasak hamma yoqni chiritadi bu kasal man hududlar nima uchun chiqarilgan chirigan bu qismni ummatdan kesib tashlash chunki mana bugungi kunda o'sha chirigan a'zongiz bo'lsa azuillah ana shuni borib o'zingiz rozi bo'lib pullar berib tabibga kestirasizmi shukronalar aytasiz kerak bo'lsa voy rahmat juda katta yaxshilik qildingiz deysiz hozir chirib ketardim bo'lmasam rozi bo'lib pullar berasiz kesganiga nomard meni kesib tashladi demaysiz ya'ni chunki bilasizda hozir shuni kesmasangiz qolgan hamma yoq chiriydi moldrb tashyaptiku odam kimdir buyragini oldirib tashyapti kimdir jigarini oldirib tashayapti mana hattoki mana kerak bo'lsa endi misol tarzida ayol kishi gohida majbur bo'ladiki shu bachadonni oldirib tashlaydi ayolligi aslida bu iloji yo'q shuni oldirib tashlamasa butun jasad chiriydi yoki yani kimlardi masalan alloh ofiyat bersin rak bo'lib qolsa ko'kragini kestirib tashlaydi ayolligini eng katta bir aslida uni asosi bo'lgan a'zolari bular iloji yo'q o'shani qilmasak chunki butun jasad chiriydi hozir shunday narsaku desa iloji yo'q nima qilinadi endi ummat ham xuddi shunday ummat bir jasad uni ichida chirigan zinokor bormi mana qotil bormi murtad bormi uni kesib tashlamasa hammani zinokor qotil murtad qiladi bular chirigan hamma yoqqa virusni tarqatadi ana shu uchun kesilinadi ana shuni ozgina narsani iloji yo'q boy beramiz biz ko'proq saqlashimiz uchun ya yani. hech qanaqa bu zulm emas bu ya'ni u jazo bo'lsa jazo oxiratda ham olaveradi to'g'ri qolib ketmaydi lekin dunyo buzilib ketadi agar shunaqa qilmasak ana shunda tushunasizki haligi dinni siyosatdan ajratayotganlarni g'ofilligini faqat u oxiratingda olloh biladi o'zi alloh jazosini beradi o'zi qiyomat bor dunyo yakson bo'lib ketadi agar hamma jazoni qiyomatga tashlaversak biz olloh oyatda aytgandekdegan odamlarni olloh birovni birov bilan ana shunday kasallarni daf qilib turmasa yer buzilib ketadi degan alloh berad alloh jazosini qiladi degan u qiyomatga qolib dunyochi dunyo yashash kerak keraku qiyomatgacha ham hamma yoq yakson bo'lib ketadi o'turishda o mana shundan mana hozir misol keltiryaptisalom bir qo'l mana yemirilyapti shuni kesib tashlaysiz ruhni saqlash uchun iloji yo'q agar g'olib a'zoyngiz salomat qolishligi umid bo'lsa ya'ni qolgan a'zolar ana shunda uni qirqish joiz bo'ladi kerak vojib bo'ladi bu nafaqat joiz ya'ni agar o'shanda fasod bo'lsa ham deyapti chunki unda rojih bo'lgan maslahat hosil bo'ladi ya'ni afzal foyda kelib chiqadi uki ruhni saqlash yani joniz omon qoladi nim bo'lsa ham hop xuddi shunday ba'zi mollarni ba'zisini gohida boyb berib bo'lsa ham iloji yo'q ba'zi molni saqlab qolishlikka majbur bo'linadi yuqoridagi masalaga misol kishi shuning uchun ham mana haligi aytamizku bir odam masalan nimaga qarab ketyapti jarga yiqilaman deb jarga yiqilaman degan odamni shunda bir tepib bir joyga itarib yuborsangiz itarib yuborasiz masalan odamlar o'shani qahramonlik sanaydi haligi videolarda hozir chiqib qoladiyu qarasangiz bir bolacha masalan ketyapti poyezd tagiga tushib ketmoqchi bo'lyapti moshina kelib bosmoqchi uni shunda bir odam yugurib keladida itarib yuboradi haligi narigi tomonga qarab yo'lni shunda haligi bola uchib ketadi bir ikki yoqqa yoki tepib yuboradi masalan tushib ehtimol u yoq' bu yog'i yaralanadi ehtimol u yoq bu yog'i sinishi mumkin uni tepib yuborganda yuragi yorilib ketadi qo'rqib uni shu bilan qo'rqib qoladi qancha vaqt ana shunga qaramasdan shu ishni qilgan odamni qahramon deymizmi biz qahramon deymiz osha odamni saqlab qoldi shu bolani yoki shu odam tamom mana bu yerda ham xuddi shunday bugungi kunda masalan olimlarmi mujohidlarmi ummatga gohida qattiq tegadi odamlarga shu faqat boshini silab gapirsa yoqadida shirin shirin alla aytganday qilib ertaga aytganday qilib odamlarga o'sha yoqadi <laughs> sekin gapirsa <laughs> gohida endi aslida u bo'lmaydida u jarga qarab yiqilayotgan odamni sekin haligi aytgandek bormaku yasan deb tursa yaxshimi endi o'sha olovga qarab ketayotgan odamni o'shanday deyishlik yoqadimi hozir odamga aslida zulm qilish bo'ladi unga bu kim bugungi kunda o'shanaqangi da'vatchini yoqtirsa o'shanaqangi yoki mijohini yoqtirsa bu tushunmayapti haqiqatni degan senga yoqmasa ham yoq buyog'ing tirilsa ham yoq boyg'ing jarohatlansa ham tebib yuborsa ham seni uribyuborsa ham qattiq gapirsa ham aslida o'sha seni aksar qismingni saqlab qolish uchun gapirilayotgan bo'ladi yoki qilinayotgan ishlar bo'ladi jihodmi bu masalan zararing tegyapti jihod qilib deydi ha qilmasa jihod hozir hammang kofir bo'lasan bir avlod o'tib chunki olloh oyatda aytgandean u kofirlar sizlarga jihod qilsanglar ham qilmasanglar ham urishaveradi urushaveradi to dinlaringdan sizlarni murtad qilmaguncha degan ollohni so'zi bu mana demak urushsak ham urushmasak ham ular bizga urishaveradi bizni murtad qilmaguncha yani, o'sha murtad bo'lmaylik deb keyin ozroq jon berilsa ham mol berilsa ham qiyinchilik bo'lsa ham hozir mana butun kelajak avlod murtad bo'lmasin ho'p xuddi shuningdek mana molni ba'zisini saqlab qolishga imkon bo'lsa ko'pini aybli qilib bo'lsa ham iloji yo'q shunday qilinadi deyapti yuqoridagik <yukarı> ham shunday e bo'ldida masalan yetimlarni mollarini ayblik qilib qo'ysa odam majnunlarni mollarini yoki haligi ahmoqlarni mollari pul ishlatishga uh, kalla tishlamaydigan va musulmonlar foydalariga tegishli bo'lgan ya'ni baytul mol pullarini unga agar g'asbdan qo'rqilganda ya'ni aytmoqchiki masalan yetimni puli bor majnunni puli bor puli emas haligi narsasi bor shuni haligi yaltiratib yuvib tozalab qo'yib qo'ysangiz bir joyga o'g'irlab ketishlari mumkin masalan tortib olib ketishlari mumkin o'shanda o'shani bir odamlar o'g'irlab ketmasin boshqa qilmasin deb bir joyni buzib qo'yasiz bijoyni buzib qo'yasiz unday qaraganda odamlar buzuq narsa ekan desinda qaramasin o'shanga e'tibor qilmasin chunki o'shanda siz uni ba'zisini buzib qo'ysangiz ham ko'p ko'p qismini saqlab qolgan bo'lasiz to o'sha yetim katta bo'lguncha yoki majnun o'sha eskirguncha yoki uni o'sha kerak vaqtida sotib unga foydalanilguncha aslida zarar unga bu iloji yo'q shunday qilmasak bo'lmaydi masala amma degani musulmonlar umumiy baytul moldagi pullar ham masalan shunga o'xshash ya'ni ho chunki uni saqlash hozir shuni aybli qilib qo'yish bilan bo'ladi aybli qilib qo'ysak saqlanadi ana shu unga eng katta yana bir misollardan biri misolga kirib ketaveradi aytdikku qoida ana shu fiq usuli fi qoidalari shunday ajoyib narsaki mana ana shunaqangi usullar dinni ich ichiga olib kirib ketaveradi sizni ko'p ko'p sir sinoatlar ochilib ketaveradi muso alayhissalom tili duduq bo'lgan haligi oyatda aytgantilimdagi bu bog'ishni yechgin gapimni tushunishsin degan fir'avin shuning uchun muso alayhissalomni ayblagan ham ana hoyrun men yaxshimiman yoki <laughs> mana bu mahin pastkash yaxshimi o'zi gapini o'zi tuzuk quruq bayon qilib bera olmaydi degan muso alayhissalom tutilib tutilib qolib gapiradigan bo'lganlar <laughs> buni sababida tafsirida ulamolar <laughs> aytishganki yoshligida <laughs> muso alayhissalom yoshligida fir'avnni uyida katta bo'layotgan paytlari bolachalik qilib haligi fir'avnni oldida olib o'tirgan paytda firavn soqolidan tortgan yulib olgan soqolidan tortib nd qanday odam jahli chiqib ketadi gohida otani ham masalan bolasi soqolini tortsa jahli chiqib ketadi firavn <imitation> shunda alami kelib musoni haligi pichog'ini olib so'yib tashlayman degan xotini qo'y deb ushlab qolgan a bolada soqolingni tortib so'ib tashmi degan qo'y bolalik qildi soqolingdan tortdi degan hani nimani biladi bola fir'avn shunda aytganki hozir ko'ramiz qani bu bolami yo aqli kirgan bolami bu degan cho'g'ni olib kelgan qizib turgan cho'g'ni muso alayhissalom oldiga qo'ygan agar shunga teginsa degan olib haligi bola ilingan narsani og'zga soladiyu demak bola bo'ladi haqiqatdan ham degan indamayman o'ldirmayman degan haqiqatda bola bo'ladi bola, agar shunga teginmasa bu aqli kirgan buni o'ldiraman degan men soqolimni ataydan tortganman degan jinnida bu qarang firavn aytayotgan gapini firav muso alayhissalom shunaqa qilib sinyapti olloh shunday taqdir qilganki muso alayhissalom olib cho'g'ni shunday og'ziga solgan shundoq cho'g'ni olib olib og'ziga solgan shirillab qolgan ana shundan u kishini tili yaralanib qolgan endi qarang bu tildagi jarohat haligi aytganimizdek bir umrlik aslida muso alayhissalomni haqqida tanaga o'rin bo'lib qoldi bu, bu. ertaga da'vat qilganda fir'avn kelib shuni bahona qilyapti sen haligi bu duduq qilsan o'zing deyapti lekin agar shunday <laughs> qilmasak bu muso alayhissalom tirik qolmas edida ya'ni shunday qilmasa alloh taolo olloh shunday qilmasa muso alayhissalom tirik qolmas edida fir'avin o'ldiradi h yedauni ko'ryapsizmi iloji yo'q bir narsani boy berib umm saqlab qolinadi haligi aytganimdek da'vatchini hayotida ana shunaqa kemasida bir teshiklarni olloh qiladi chunki uni umumiy holda saqlab qolishlik uchun johil tushunmagan odam o'sha eski narsaga teshikka yopishib olib yuraveradi qadar bu allohni sirida bu uzoq uzoqlarda mana hizr alayhissalomga o'xshab ko'rilgan odam tushunadi bu narsani ana shuni uni saqlash chunki ayblab qo'yish bilan bo'ladi deyapti mana min maliyatiha bu shunga o'xshaydiki uning molligi yo'qqa chiqishiga o'xshaydi masalan uni qo'riqchisi do'konchisini ish haqini berishdan ya'ni aytmoqchiki bir narsani masalan li yaltiratib yultiratib qo'ysangizda yetimni moli nima yoki aytdiku man majnunni u odam o'g'irlab ketadi endi o'shan uchun unga nima qilasiz gohida qo'riqchi qo'yib qo'yasiz qo'riqchi qo'yganingizdan keyin unga qo'riqchiga pul berish kerakmi shuni saqlab o'tirishga o'sha pulni siz nima qilasiz cho'ntagingizdan to'laysizmi masalan yetim yetimni puli bor siz shi qo'rquqchiga <laughs> qo'yib qo'ygansiz endi u cho'ntagingidan qahongacha to'laysiz o'shanda shariat sizga ruxsat bergan o'sa yetimni o'zidanyoi majnuni o'zini molidan to'la shunga qo'rqiqchisiga <laughs> yoki do'konchisiga degan mana do'konga qo'yib qo'yibsiz uni mollarini o'sha yetimni o'zini molidan to'la degan mayli ho'p endi hozir aytyaptiki mana bu yerda yetimni moli kamayadimi aslida qo'rqiqchisiga bersangiz do'konga bersangiz uni molini saqlab turgan kamayadi yetimni moli endi iloji yo'qda o'sha kamaymasa hammasini saqlab bo'lmaydida hoziri yuqoridagi yetimni molini majnuni molini ayblab qo'yish ham shunga o'xshaydi demoqchi bo'lyapti iloji yo'q kamiyadida endi saqlash uchun hammasini odam tushunmaydida yo'q hammasi kerak deydi iloji yo'q gohida boy berish kerak bo'ladi bo'lmasa hammasidan mahrum bo'linadi biz bo'linadihizil ham xuddi shuni qildi mana haligi kemaga qo'rqdi g'asb bo'lishdan odamlar podshoh olib ketib qolishligidan shuning uchun uni teshib qo'ydi haligi olib ketayotgan podshoh uni olishga zuh qilsin ya'ni arzimas sanasin zu qilsin degani teshik ekan nima qilaman buni desinda ketsin ya'ni yana aytadi iz ibn ketsinyaniyana agar bir kema ana shunaqa bir yetimlarni kemasi bo'lsa masalan hozir ham ya'ni yetimlarni voliysi boshlig'i qo'rqsa bu kemalarni g'asb qilib qo'yilishligidan va shu yetimlarni vasiysi ya'ni haligi voliysi shu bilsaki shu kemani teshib qo'ysak tortib olayotganlar shuni olishlikka keyin parvo qilmaydi e deb o'ylasa de, ana shuni uni teshib qo'yishi lozim bo'ladi de, deyapti chunki o'sha aksarini saqlab qolish kerak og'zini yo'qqa chiqarib bo'lsa ham chunki ko'pni saqlab qolish xatar bo'lib turgan paytda og'zini boy berib arzimas narsani boy berib bu eng yaxshi tasarruflardan deyapti ya'ni eng yaxshi ish deyapti baydoviy aytadi shuni tafsirida j hizr kemani ayblik qilib qo'ydi chunki ularni ortidan bir podshoh kelayotgandi ya'ni oldidan yoki yani orqasidan ular o'shanga borishi kerak edi ya'ni yo'lda uchrashishardi bo'lmasam va uning ismi jurandiy ibn kirkir ekan kerak yani. emas endi bu ismi bizga nima kerak podshohni ismi ya'ni yoki navvor ibn julandi al azdiy degan odam ekan deyapti bu ham kerak emas hamma o'sha kemalarni u tortib olib ketayotgan ekan egasidan aslida tartibda mana men uni aybli qilib qo'ydim degan so'z ularni ortidan bir podshoh kelayotgandi degandan keyin kelishi kerak edi deyapti ya'ni ularni ortidan podshoh kelayotganidi shuning uchun men aybli qilib qo'ydim demoqchida hizr alayhissalom lekin oyatga qarasak aks keldi men uni aybli qilib qo'ydim ularni ortidan podshoh kelayotgan aslida aks bo'lishi kerak di muhim emas bu narsalar irobga tegishli narsa bu ya'ni qisqasi ayblab qo'yishligini iroda qildi buni sababi tartib olrishlikdan qo'rqdi uni birinchi keltirdi ya'ni ayblab qo'yganligini e'tibor qilish uchun nima uchun ayblab qo'yganligiga e'tibor qilish uchun chunki sabab ikki ishning majmuasi edi qo'rqdi <laughs> u kishi tortib <laughs> olib <laughs> qo'yishlikdan va maskanatul mullak va kemachilar esa mullak degani kemachilar kemachilar esa miskin edi maskanatul mullak ana shu ikki sababni eng quvvatlisiga bog'ladi qilgan ishini ishiniu miskinlarniki dedi birinchi keltirdi shu birinchi asosiy sabab bo'lganligini saqlab qolinishligiga keyin ikkinchi sababni keltirdi ularni orqasidan podshoh kelayotgani degan sabab bu o'sha ta'bir qilib berdi nima uchunligini va umumiy qilib bir misol keltirdi va ba'zi va safinatin solihatin deb ekan barcha ya'ni yarog'li kimalarni haligi podshoh olib ketayotgan ma'no ham shunaqa aslida hop shavkoniy aytadi ammo kima u qizil teishgan kima men teshdim deyapti hizir chunki u miskin zaiflarniki edi u ular daf qilisholmasdi da, o'zlariga zulm qilishni istaganlarini dengizda de ishlashardi u bechoralar ularni boshqa moli yo'q edi shundan boshqa kemadan boshqa shu kemada ular kira qilishardi kemada dengizga chiqishardi ujra olishardi shunga ya'ni taksi qilishardida kema bilan u yoq bu yoqqa odamlarni o'tqazib od qo'yib ya'ni hizrdan ana shuni olishmagan mana ujrani hizrdan olishmagan ular ularda boshqa moliy ham yo'q deyapti shu oyatdan imom shofiy bir dalil olgan ekanlar faqir miskindan da yomon deb endi bu masalaga dahli yo'q bizga lekin shunchaki foyda uchun keltiryapti miskin faqirroqmi faqir faqirroqmi faqir faqirroq deyapti chunki alloh taolo hozir oyatda miskinlarni kemasi bor edi deyaptida mana faqir bo'lsa u hech vaqosi yo'q odam bo'ladi hop shuni ayblab qo'yishni istadim dedi hizr ya'ni ayblik qildim dedi undan shu bir haligi yog'och sug'urib olganda bolta bilan bir chopib kemani yog'ochini qo'parib olgan hizr alayhissalomni odobini qarang alloh taolo bilan men shuni aybli qilib qo'yishni istadim degan olloh ayblashni istadi demagan ollohga ayb nisbat berilishlik u odobsizlik to'g'ri aslida hammasini olloh roda qiladi lekin odobsizlik olloh aybladi deyish ollohga unaqangi yomon narsalar nisbat berilmaydi va ilayk deganlar to'g'ri qadarni olloh qiladi hammasini lekin odob haligi ibrohim alayhissalom ham aytgandek degan kasal bo'lsam olloh menga shifo beradi deyapti olloh kasal qiladida men shifo beradi deyayotgani yo'q allohga odob saqlash kerak men kasal bo'laman olloh shifo beradi deyapti mana bu yerda ham aslida olloh buyurdi shuni ayblab qo'yib olib kelmasini dedi lekin aytyaptiki men aybladim deyapti fazilatda esa ollohga nisbat beyapti o'ziga emas الله لا يعني شنو نخليه شنو راح مقل يعني اجعلها ذات عيب ينزع بنزع ما نزعته منها ديب وكان وراهم ملك قال المفسرون يعني امامهم او وراء يكون بمعنى أمامه. وكان طريقهم في الرجوع عليه حيتشتخس خاصوش كيما تجلى وشو بوتشوخ كي يقول لك شلاربور ديب وكان عندهم خبر بانه ياخذ كل سفينة غصبا وشحال من بوتشوخ لا ولا قودام بوتشوخ صولم كي هذا اول, أول كتيت يعني bu ham tushunarlibundan chiqadiki birovni molini ayblab qo'yish talofat yetkazib qo'yish joiz bo'ladi o'shani tortib olib ketilishidan saqlanish uchun mana alloh asrasin bir joy yonayapti bittani uyi masalan qarang bitani uyi yonyapti a endi o'sha yerda kirib o'chirishingiz kerak birovni uyi men qanday kiraman deb o'tiraverasizmi o'shanda ahmoqlik bo'ladi bu eshikni bir tepib buzib sindirib bo'lsa ham kirasiz o'sha uygada birovni uyi bo'lsa ham o'chirasiz o'sha yong'inni u hozir birov uydigan gapga balo bormi hozir hamma yonib ketadi o'sha birovi uyini kirasiz iloji yo'q o'sha yerga iloji yo'q boshqa yoki gohida masalan haligi bitta ayol oqib ketyapti masalan qarang a shuni daryoga tushasizda quchoqlab bo'lsa ham ko'tarib olib chiqib qo'yasiz u yoqda endi nafsizga ollohdan sabr so'raysiz shunga shungashaaz boshqasi bo'lishligidan iloji yo'q hozir nima qilasiz nomoh qanday quchoqlab olib chiqaman ko'tarib deb o'tirasizmi endi haligi ha munofiqlar shuni tushunmaganda oysh onamiz sahroda qolib ketdi mana nima qiladi endi iloji yo'q tuyaga minib keladi bita nomahramn tuyasiga bo'lsa ham nima qilish kerak en o'lish kerakmi sahroda ey nomahram bilan keldi sahrodan deb tuhmat qilishgan oyish onamizga nima qiladi endi qolib ketdiku o'sha yerda ana shu narsalarni tushunsa ko'p yaxshi ishlar odamlarga ochilib ketadiho ana shu boshqani moliga man gohida talofat yetkazasiz yoki ayblab qo'yasiz shuni g'asbdan saqlash uchun ya'ni odamlar olib ketib qolmasin uchun deysiz kemani teshib qo'ydi o'sha podshoh unga egalik qilishdan xalos qilish uchun shuni aybligini ko'rsa mana keyin uni keyinga qoldirib tark qiladi deyapti mana mana shu yuqorida o'tgan masalalardan bizga avloviyat qismi suratlari ayon bo'ladi masalan aluviyat deganni tushundikmi ozir bu da masala bizda nima kitobimizga tegishligi aslida masalan mumkinemas ishlar gohida qilish avlo bo'lib ketyapti aytdikku m yuqorida ham aslida mumkin emas ishlarbittayoq quchoqlab masalan dengizdan olib chiqsangiz lekin endi gohida avlo bo'ladi shunday qilishlik kerak qilmasangiz gunohkor bo'ladi qarab o'tiraversangiz nomalom ekan eb yoki birovni mo ayblash aslida mumkin emas lekin gohida avlo bo'ladi shuni qilish kerak bo'ladi ho'p birinchisi rojih maslahatni olinishlik avlo bo'ladi gohida o'shani taqozo qilib turgan marjuh mafsadat bo'lsa ham deyapti ya'ni foyda ko'pmi ilojyo'q ozroq zararga ko'z yumiladi masalan ko'p xotinlik ham xuddi shunday turgan turmushi zarar asli bunday qarasangiz erkakka ham zarar ayolga ham zarar erkakka aniq zarar u gohida foyda ko'ringani bilan to'g'ri nisbiy foydalar bor lekin asli erkakka ham zarar ko'p xotinlik birinchidan unga iqtisodiy tomondan ishkarlar paydo qiladi janjal to'polonlar paydo qiladi gohida o'ylaydi haligi bir jannatga bir kirib qolaman deb o'ylab uylanadida odam keyin kirsa boshqa narsa oyatda aytgandek tabir joyda bo'lsa tashqarisida bunday qarasangiz nimaga o'xshab ko'rinadi chiroyligi ichiga <muchos> kirsangiz to'la balo shunga o'xshaydida ya'ni o'shanaqa paytda endi kishi o'sha narsaga qadam qo'ygan odam shuni tushunishi kerakki bu yerda uni ortidan ko'p maslahat chiqadi shariat shuning uchun o'sha mafsidatlarni bilib bo'lsa ham muboh qilgan o'zicha ba'zida hozir aqllilik qilib o'sha mafsudatlarn topibolgan kishi bo'lib ko'p xotillikn ortidan chiqayotgan ko'p xotillik mana shuncha zararni olib keladi shuncha ishkal to'polon oilasi ham buzilib ketadi deydida ya'ni olloh bilmagan o'shanaqa bo'lishligini olloh bilgan uni ortidan ko'p foydalar bor iloji yo'q chidaydi erkak ham ozroq o'sha zararga xotin ham iloji yo'q chidaydi o'sha ozoq zararga ko'p narsani saqlab qolishlik uchun u nima desa birinchidan ummat bitta erkakniki ummatni erkaklari bitta ayolniki emas birinchidan ya'ni ikkinchidan uni ortidan chiqayotgan ayollarga ham manfaatlar ayollarni o'ziga ham u o'shani ortida allohga bog'lanadi bo'lmasa mana shu uni yani xudosi eriga aylanib qoladi shu faqat shu dunyoda maqsadi o'sha uni allohga bog'lanishni o'rganadi ibodat qiladi boshqa hamma boshqaunaqangi sanasangiz buni hozir o'rni emas uni sanog'i yo'q shuning uchun ham shariat shunda ana shu ozroq zararni inobatga olib shunga ya'ni ruxsat bergan ko'proq bir foydani saqlab qolishlik uchun hop ikkinchisi foyda zararga qarash hozirgi holga cheklanmaydi deyapti mana qarang o yuqorida dars boshida aytgan masalamizga tanbeh beryapti ana shu qoidani tushungan kishi b faqat hozirgi foyda zararga qaraydida yo'q foyda bo'lmaydi ketdi yo'qol ana shunaqa qilib tashlaveradi yo'q kelajakka ki qarash kerak sabr qil ozroq kelajakka qara kelajakda foyda bo'ladi albatta ya'ni ana shunga qarab aytiladi aytdik buni agar biz hozirgi zamonga che kesak ham qilma da'vat ham qilma hech narsa qilma zarar bor hamma narsada ana shunaqa bo'lib ketaveradi u kelajakka ki qarash kerak deyapt u hozirgigina emas shu bilan birga shu fe'lni kelajagi oqibatiga ham qaralish qaralishi kerakgohida ko'rinishdan mafsadat ko'ringan narsa oxirida rojih maslahatga olib keladi yuz foiz qissasini qra akalari quduqqa tashlaganligi mafsadatmidi u kishini hayotida mafsadat edi ko'tara mafsadat lekin oqibatda bu rojih maslahatga olib keldi garchi yigirma yil o'ttiz yil keyin bo'lsa ham ko'ryapsizmi qamoqqa tushishlik mafsadatmidi lekin maslahatga olib keldi bu haligi yusuf alayhissalom sherigi qamoqdan chiqib ketayotganda o'zirn robbik deganu borib hojingni oldida meni ham eslab qo'y yusuf degan yotibdi degan o'sha esidan chiqib ketdi ansau shayton dedi olloh aytdi shayton u sherigiga unuttirdi ana shu yusufni eslatishlikni mafsadatmidi bu mafsadat edi lekin shuni olloh xohlagan edi chunki yusuf alayhissalom unda chiqsa agar o'sha podshohga po, borib sherigigi eslatganda misrda azizi bo'lib chiqmas edi u kishi misrni azizi bo'lib chiqmas edi zarar bo'lsa ham o'n yilmi yetti yilmi qancha bo'lsa ham qamoqda yotish kerak edi chunki oqibatida misrda azizi bo'lib chiqishi kerak edi ko'ryapsizmi ozoq zararga yetti yil bo'lsa ham ozroq ham emas bu yetti yil bo'lsa ham chidalinadi ortidan katta bitta natija kutayotgan bo'ladi katta bir natija kutayotgan bo'ladi bunda noqis qosir fikrdagi odam ana shuni unday qilsa bo'lmasmidi bunday qilsa bo'lmasmidi deb miringlayveradi o kelajak bu yerda yillab davom etadi maol qarash kerak deyapti fe'llar oqibati nimaga boradi ya'ni ana shuning uchun yusuf alayhissalom yotib keyin qamoqda tushunganda bu narsalarni shuning uchun ham ana shu sherigiga qamoqda avvalda kirgan paytda borib meni ham podshohingni oldida eslab qo'y degan yusuf alayhissalom keyin haligi vazirni o'zidan odam podshohni o'zidan misrdi podshohni o'zidan odam kelib tushbdi tabr <laughs> qilib ber deganda o'shanda bir og'iz ham aytmagan borib eslab qo'y meni podshohini oldida deb yana aytsa bo'lardiyu qaygurdiyueding shu paytgacha o'zi men senga nimalar degandim yo'qolib ketding desa shunday demagan nimaga chunki yusufm bilganki molga qarash kerak hozirga shoshmaslik kerak ekan molga qarab sabr qilish kerak oqibatga ya'ni xotirjam yotgan hattoki keyin podshoh voy olib kel uni oldimga yusufni men o'zimga xos odam qilib yuboraman degan paytda eshikni ochishgan paytda yo chiqmayman degan otibdi qamoqda ha desa bor anai xotinlardan so'ra kim kim ishkar qilgan degan qani kim aybdor ekan degan ha yotibdi mana molni yaxshi tushunib yetgan bo'lgan alloh taolo ana shunday zamonlar bilan tarbiyalaydi odamni ham boshida mana shu chiqsami dedirdi ha yotib yotib keyin chiqmayman dedi bor aybsizligi to'liq isbotlangandan keyin endi chiqaman chiqib keldilar mana katta natija bilan chiqib keldi o ana demak mamolga qarash kerak maol deganife oqibati ya'ni ya'nigohida ko'rinishdan zararga o'xshab ko'ringan narsa rojih bir foydaga olib keladi deyapti gohida ko'rinishdan maslahatga o'xshab ko'ringan narsa oqibatida zararga olib kelai ana saramllarni qilib yurgan ishini qarang o'zichi maslahat maslahat deydi hadisa qur'on o'qib o'qityapman hadisn uzatyapman deydi gur bo'lyaptimi qur'on o'qigan hariz o'o'tgan o'shanaqa qilib oqibatida hammas sa bo'lib chiqyapti ya'ni oqibatda zararga olib keladi u narsalar said qutibdi qarang masalan sait qutibdida hayotligida odamlar gapini eshitishga ham qo'rqqan birov uni narsasini darsini dars sanamagan kitobini kitob sanamagan kim o'ylardi o'sha u uzoq tarix emas bu bizni ko'zimizni ochishimiz kerak uzoq tarix emas bu bunday ellik yil bo'lgan bu bo'lmagan hali bu narsaga yarim asr bo'lgani yo'q hali u o'sha yozgan kitoblari bugungi kunda hamma yoqda oddiy holatga aylanib qolgan bunday kitob rastalari ham sotilib yotibdi bemalol hamma yoqda kitoblari yozgan narsalari va ma'ruzachilar jihodchisi bor deysizmi da'vatchisi bor deysiz misol qilib yotibdi hayotida hamma uni takfiriy deb vahobiy deb terrorist deb shu ozor sabr qilgan maolni qarang mana maol oqibati nimaga aylangan maolni inobatga olishimiz kerak biz oqibat nimaga aylanadi u oqibat bizni hayotimizdan keyin ham davom etaveradi u faqat hayotimizda emas u oqibat shay osilishdan oldin tush ko'rgan o'zi aytib bergan qamoqda yotganimda shu yotgan joyimdan qamoqdan deydi shunday asal otilib tashqariga daryo bo'lib oqib chiqyapti ekan degan asal qamoqda zindonidan asal otilib daryoga daryoga aylanib oqib chiqyapti ekan tashqariga tushuni ana shu tabir bugungi kunda mana qamoqdan otilib chiqqan bu ilm ya'ni maol oqibat e'tiboridan demak bir fatvoga gohida uni o'zgartiradigan hodisalar yetadi zamon makon holatga qarab bir narsani joiz deyilsa hamma vaqt joizligi chiqavermaydi endi uni bizda ham muammo s u joiz deb yopishib olib bir narsaga joiz deb yuraveradi hamma vaqt joiz degani emas endi u gohida unga nojoiz qiladigan holatlar kelib qoladi joiz bo'lgandan keyin gohida marjub bo'lgan narsa rojihga aylanadi gohida endi ana shu t orasidan shu narsalarni tushunishga erishiladi deyapti Mavzu yana ko'p misol keltirsak shu yerda to'xtaymiz valloh alam misollar ancha tushunarlik. inshaalloh buni har bir kishi o'zi tahlil qilaverishi kerak ya'ni har bir kishi ana yani, shu shariat dalillaridan tafakkur qilib tahlil qilishni işte, o'rganishi kerak shu yerda to'xtaymiz allohu alam